doim daromadlaringizni 6 qismga bo'lasiz. Har qanday, ya'ni oylik daromad, haftalik va kunlik. Birinchi qism moliyaviy erkinlik. Bunga har qanday daromadingizni 10%ini berasiz va ochilmaydigan qutiga solib qo'yasiz. Qachonki ishlatishingiz mumkin, sizga pul olib keladigan ishlarga ishlatishingiz mumkin, lekin boshqa hech narsaga ishlatib bo'lmaydi. Ikkinchi qism ilm qismi. Bunga ham siz 10%ini berasiz va sizga nima ilmlar bo'lsa, sizga foydali bo'lgan nima ilmlar bo'lsa, o'shalarga sarflaysiz. Lekin qimmatroq bo'lsa, sarflamang. Faqatgina o'sha 10% bering va o'shanga mos bo'lgan ilmlarni o'rganing. Uchinchisi uzoq muddatli xarajatlar. Bunga ham siz 10% berasiz, qachonki biznesingizga eng zarur bo'lgan holatlarda ishlatishingiz mumkin, lekin boshqa holatlarda umuman ishlatishingiz mumkin emas. 4-chisi xayriya. Bunga ham siz 10% berasiz. Nimalar uchun ishlatishingiz mumkin? Ota-ona, qarindoshlar, do'stlar va miskinlar. Qachonki shularga yordamingiz kerak bo'lgan payt yoki ularni xursand qilmoqchi bo'lgan paytingiz, shu puldan foydalanishingiz mumkin. 5-chisi vaqtichog'lik. Hammaga yoqadigan qismi va bunga ham siz 10% berasiz. Sizni xursand qiladigan narsa, nimaki narsa bo'lsa, o'shanga sarflashingiz mumkin. Ya'ni o'yin o'ynash, futbol va shunga o'xshagan sizni xursand qiladigan narsalar bo'lsa, o'shalarga sarflashingiz mumkin. 6-chi qism, ya'ni so'nggi qism, kundalik xarajatlar. Bunda siz 50%ini berasiz va bir kunda nimaki xarajatlaringiz borki, shu puldan ishlatishingiz mumkin.